Assalomu alaykum, hammaga sizlar bilan Rahmonov aviakassasi. Bugun 26 sentyabr 2022-yil. Aviakassaga taklif qilamiz. Eng populyarni vaproslardan bittasi, do'stlar, reyslar atmayin bo'ladimi, yo'qmi? Uni xudo xolasa reyslar atmayin bo'lmaydi. O'zbekiston havo yo'llari va qanotshaft kompaniyalari Sankt-Peterburgdan, Moskva shahridan o'z reyslarini doimiy belgilangan o'zini kunlari bor. Hammasi po расписанию uchyapti va uchib keladi, xudo xolasa bundan keyin uchaveradi. Charter reyslar atmayin bo'ldi. Sankt-Peterburg dan Urganchga 24 sentyabrga charter reys bordi, u atmen bo'ldi. Peterdan Samarqandga 27 sentyabrga bordi, u ham atmen bo'ldi. Charter reyslar hozir situatsiyani o'zlaringiz bilasizlar, mobilizatsiya tufayli opasni bo'lib qolganligi uchun charter reyslar birdan atmen bo'ldi. 2022 yil mart oyiga qanday boshlangan bo'lgan vaqti, xuddi shunday birdaniga charter reyslar atmen bo'ldi. Xullas, bundan keyin regularni reyslar qoladi. Biletlar narxi kun mobaynida juda tez o'zgaryapti. Bitta bilet masalan 24 sentyabr kuni 3 oktyabrgacha biletlarni olingan bo'lsa, bugun 26, уже 15 oktyabrgacha Sankt-Peterburgdan hech qaysi O'zbekiston viloyatiga ekonom klass qolmadi. Ekonom vobshe qolmayapti. Kela, marhamat, aviakassaga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Rossiyadan O'zbekistonga bilet narxlari juda ham ko'tarilib ketibdi o'tgan oyga qaraganda. Endi bizning yurtdoshlarimiz qanday qilib ketadi? Kimdir oilalari bilan kelgan, kimdir bola chaqasi bilan. Shu haqda ozgina ma'lumot bersangiz. Qo'rqmanglar, hamma ketadi, xudo xolasa. Bu kutilgan holat edi. O'tgan oy juda ham biletlar arzon edi, hamma 10 ming rubl bilan ketayotgandi. Endi xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Biletlar juda unchalik ko'tarilgan emas, qimmat emas hozir biletlar narxini bilamiz. Bilejayshi reys bor mana Peterdan Toshkentga. Qachon Toshkentga? 30 sentyabrga boradi. Qancha bilet narxi? 110 ming. Nima? Nima deysan? 110 ming Peterdan Toshkentga. Kallang bo'lmasang kim oladi biletni? Qanday ketadi o'yga? Bağın kesip taşıyasınlar, hazırlaştı 110 bin deyip. 110 bin'e kitleti olarak oldu, hoşumda 30 cent yaptı. 110 bin. Şuna geldi bana, şuna pasportu verdi bana, şuna taşa, bilet kıbeli yaptı. Assalomu alaykum hammaga. Mana biz hozir Sankt-Peterburgda Prospekt Prosveshcheniyadan Rustam Rahmonovni aviakassasidan bilet oldik. Endi ko'pchilikdan eshitib ishonarli degani uchun shu aviakassaga keldim. Oktyabrda oxiriga mana ikkita bilet oldim. 29 sanasiga. Bilet narxi 24500 rubldan oldim. Hammaga katta rahmat. Ishonarli yerdan olishlaringiz tavsiya qilaman. Xullas do'stlar, qo'rqmasdan biletlarni olaveringlar. Xudo xolasa, atmen bo'lmaydi reyslar. Samy popularni вообще популярный вопрос адам биттаси рейс атмайн бўлмайдими граждане россиялар учуряптими акала граждане россиялар учуряпти туда обратно билет олиб кетяптилар бадан кетган вақти обратно билетини сўряпти таможи контролга чиқар экан вақт граждане россия бўлсангиз бемалол қўрқмасдан олаверинглар уйга кетмоқчи бўлсангиз хуллас минут секунд соғатга ҳам бормаяпти даже 5 минутга мана эрталаб вақти гаплашди билет топ қўйди ютди одам кечга бориб уж билетлар вообще потолок кетиш кетяпти Sankt-Peterburgdan Xo'jandga 25 oktyabr kuni через Moskva oldilar. 14 mingga вообще shokolad narxi berdim, 6 ta bilet oldim. Mana biz 24 oktyabrga sherigimiz bilan aviakassaga kelib bilet oldik. Ertalab 18700ga oldik. Promoyes. Hozir 58000 deyapti. Promoyes. Hozir bolalar ham telefon qilib, 5 ta bilet bron qildik. 5 ta biletni olish kerak. Şunu kutup durup biraz. Metro Prosveshcheniyada. Karta nömörde bir haftan verdim mi? Karta nömörde bulursak o zaman kip bileti uzun o kit yapalım bana. Şanslı. Başkaları ama şöyle kip doğru kip oluşursa buladı. Şanslı zöy. Bir tane pasportu taş aldılar 18700 mi oldu da bana. O zaman gelip kova çıkalım karası. Şöyle eski 58500 bulup durdu bana. Rahmonu Pavikasası'nın 5 tane nömeri bu. 3 tane nömeri Sankt-Peterburg şahırda, 2 tane nömeri Moskva şahırda. Bana 3 tane nömeri Sankt-Peterburg şahırda, ertelep soğuduğundan keç kurumun gece işlaydı. Bana vatandaş şahımız gelip WhatsApp'tan onunla pasportlarını taşıydılar. Biletlerimizi çünkü tamam. Okula gelip keçeli, kovuzun çoğu biramız. Kimi vakti ki aeroport gibi bozuydu, 3 kitasını biletlerine çoğu.
Nima uchun biletlar narxi qimmat bo'lib ketdi dedi. Biletlar narxini ko'tarishga sabab Rossiya hukumatining qaroriga binoan mobilizatsiya e'lon qilindi. Mobilizatsiya e'lon qilingandan keyin biletlarning narxi oshib ketdi, chunki o'zini mesni xalqi armiyaga xizmat qilmayman deb Rossiyaga eng yaqin bilijaychi SNG davlatlariga uchyapti. Hamma tez olyapti. Xullas hammaga vahima, shu vahima sabab bo'ldi biletlar narxi oshganiga. Nima uchun ko'p biletlar oshyapti? Nima uchun bunday bo'lyapti degan savollarga javob shu. Biletlar narxi uchun mobilizatsiya e'lon qilindi, armiyaga bormoqchi. Shunga qarab biletlar juda tez oshyapti. Biza mayli, messilar bizdan onlayn bilet olib uchib ketyapti. Qayerga bilet oldingiz, brat? Sankt-Peterburg, Samarqand. Nechinchi sizlarga? 24-noyabr. 24-noyabrga 17500 ta berdik. Xullas og'aylar, biletlar vabshe kam bo'lyapti, kak pirajki dikkat qilyapti. Arzon ekanmi? Arzon. Siz ketgan bo'lsa. Taklif qilasizmi qolganlarga ham? O'zi kelasiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Men bilet olmoqchiman. Hozir akam olgandi, o'shanga shu yerda arzon variant deyapti. Hamma sizlarga hammalaringizga taklif etamiz. Уже 9-да болышыз керек. Тез вакыт өтөдү пул аэропорт. Эртелеп. Эртелеп. 9-да. 7-чи ноябрь күнү саат 1:15 самолет учуп кетет Питерден. Өзбекстандын вакыты менен Ташкентте сиз кечкурун саат 9-да болосуз. 23 кило багаж, 8 кило ручной. Өзбекстан аэропортунан билем ачат. Прямой рейс, бүгүн пул коёсуз. Xullas do'stlar, iltimos, obязательно shu momentni qoldiring videoga, qaymi aziz. Qancha moment? Telefon qilyapsizlarmi? Qayerdan, qayerga, qaysi chiqishlarga bilet kerak? Iltimos sizlardan, o'zlaringiz vaqtlaringizni imkon qilasiz. Bizlarning vaqtimizni ham. Chunki sizlardan tashqari yana nechta odam telefon qiladi, ular ham ajlanaga tushib, biz qaytarib qolmasak xafa bo'lib qolyapti. Telefon qilib olay, mamla. Aka, telefon O'zbekistonga bilet bo'lmadi. O'zbekistonning 12 viloyatiga bilet bo'ldi, Sankt-Peterburgdan 6 viloyatiga uchyapti. Iltimos, sizlar xafa bo'lmanglar, bizlar ishimizni yengil qilasizlar, o'zlaringiz ham. Assalomu alaykum, bilet bormi? Qaysi chislarga? 24 noyabrga Samarqandga bo'ldi, ko'rib bering. 3 kun, 4 kun plus aholini qarab qaytamiz narxlarini. Olov yoqqa, Ustun yoqqa, mayli ko'ramiz, lekin juda ham cho'zilib ketyapti-da. Iltimos sizlardan e'tiborlar uchun rahmat. WhatsApp'ga ham xuddi shunday onlayn bilet olmoqchi yozib qo'yinglar. Qayerdan qayerga, qaysi chislarga bilet kerak. Sizlar vaqtlaringiz ikkiron bo'ladi, bizlar vaqtimiz ham ikkiron bo'ladi. И қызлаген осырроқ болады, тезірок қолғанлаген оспет қылыш үшін. Рахмат.